Assalomu alaykum, obunachilar. Yana navbatdagi prinsipimiz sotildi. Bugungi sanaga 2026-yil 26 fevral kuni bu prinsipimizni topshiryapmiz. Bu prinsip размер ga keladigan bo'lsak, 1.60 2.60 bo'ldi. To'rt tarafi ham швеллер, yaxshi stollardan qo'yib berdik. Bir мост ni mol tashish uchun. Bu prinsipimiz Xorazm viloyati nerasi? Qo'shko'pir tumanidan berdik. Prinsip ma'qul bo'ldimi? Ha? Ko'ngingizdagi ekan? Necha so'm oldingiz? 11,5. 11,5, фаркоп i, elektr, hammasini qilib berdik mana shu yerda. Esa tabriklayman. Yaxshi kuningizni ishlating. Yana shu справка si 10 kunning ichida nomer olasiz. Buni bortning balandligi 50 sm bo'ldi, решётка si 70, poldan 120 bo'ldi. Xudo xohlasa, ходовой qismlaridan bir donishtirib o'tamiz. Chiroyli цвет da, shampan цвет da краска solib berdik. 15lik Lasetti balonlar, archa balon. Traktor rissollari, amortizator 1.4 76lik. Tagi poli 3,5 santimetrlik qalin poldan qilib berdik. Moli oldi timishga o'tib turadi. Yana бирка si, yana kuzov nomeri. Yana фаркоп i замок lari bilan установка qilib berdik. Kimga shunday prinsiplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda prinsiplarimiz bor, tayyor prinsiplarimiz ham bor. Kelasizlar, 2 soat ichida Xudo xohlasa chiroyli qilib установка qilib beramiz. 12 milliondan sotilib turgan prinsipimiz 11,5 milliondan Ramazon oyida aksiya qilib berdik. Shu aksiyadan foydalanib qolinglar, layk bosib qo'llab-quvvatlab tursangizlar, Xudo xohlasa kerakli insonlarga yetib borasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.